Mana bitta mijozimizni, samarqandlik mijozimizga навес larga o'yib beryapmiz mana. Katyol xizmatlarimiz ham bor. Bu ko'p kesib taylab beramiz. Навес larga gullar taylab beramiz. Mana parda Samarqandga chiqib ketadi. Bu ham Samarqandga ketadi. Aloqaga chiqaverasizlar. Lazerda навес larga gullar qo'yib beramiz. Katyollar ham yasab beramiz. Xohlasa katyollarni razmerlarini esa chizib, kesib, bukib, taylab jo'nataveramiz. O'zbekiston bo'yicha xizmatdamiz. Aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib kesib taylab beraveramiz. Razmerlari aytsalar ham bo'ldi. Kesib taylab chiqarib yuboramiz.